Bolalar, obunachilar, qalaysizlar, bo'lyaptimi? Kitobdan bola, qozon tovoq. Hammasi yaxshimi? Miro, man himoya qilib tur. Sizlar bilan har doimgidek Simo kanali. O, hamma bizani sheriklar qo'rqib ketishdi. Nol. Buni to'ldiring. Ha. Xullas, bugun bolalar, kimning esida bo'lsa, kim videoni ko'rgan bo'lsa, biza 32 odamlar bilan o'ynadik. Agar shu videoda 5 ta, 10 ta layklar qilsanglar, biza bu o'yinni 32 ga 2 zombilar bilan olamiz degandik. Va o'z so'zimizda turamiz. Shuning uchun layk bosib obuna bo'linglar. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Aytgan salomlash esdan chiqmasin. Bizni jamoa. Inasini ismi no zombi bo'lib qolmoq. To'xta. Salomlashinglar, bolalar. Nima salomlashmaysizlar? Obunachilar. Qalaysizlar? Zo'rmisizlar? Bugun sizlar bilan yana sizlar bilganlaringizni Simo. Simo kanali. Buni ma'nosini bilmoqchi bo'lsanglar, Otabiydan so'ranglar. Xo'sh, Otabiy, salomlash. Shoh, salomlash. Otabiy, men bo'laman. Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan yana Nima SMO ulasan? kanali bor. Eshak. Mana tomonga kelyapti. Sarti menimcha o'lyapti. Miro, manga qarab turibsan. Ha, Imeni ko'rsatasan. Inasini ko'rsat, men senga ishonaman. Onasini esa o'qimay qoldi. O'qimay qoldi. Yo, bir o'zing qolib ketibsan. Ha, inani o'qimay qoldi. Uni pastga tushib ketdi. Demak, biz do'stlar bilanmiz. Jo'ralarni o'chir, bizga jo'ra kerak emas. Hozir o'tiramiz. IQ cheksiz. IQ cheksiz kerak, Siroj. Sarti. Mana nol qilib qo'ydim. Bilan Ha. Endi keyingi o'yinda. Xo'sh, bir xil gapiramizda. To'pponchaga qo'yib qo'yaman. Bila. O'ldirib ketishdi. Yo'l ketishdimi? Yo. Tepadan hujum. Pastga qarab qoldi. Otish. Otish, men zombi bo'ladi. Hozir tiriladi. Bir kishi qolib ketibdi. Yo'yinglar. Man. Qanisan man? Akam, Men seni ko'rib turibman. Mirka, Kiritdi. Qara, orqangga qarada. Kiritdi. Yo, what the fuck? Qalaysan? Mua. Gibi. Uzr. Qani долбоёб o'ldir. Qayerda долбоёб? Qani ekan bil. Qani? Onasida ketdik. Hozir Qoch, manimcha Siroj eshak qochib o'ldirib ketsa kerak. Qayerga ekan? Qoch. Mirka, mani ismimni Shoh demoqchi edi, o'zini bo'lasi Otabekni aytib qo'ydi. Endi bari. Albatta. Qo'rqamiz. Yo'yamiz. Endi manda molotov kokteyl va tepaga chiqish kerak, Siroj. Siroj, orqangdami? Yana bitta bo'la akasini aytyordi Mirka. Nima balo, man nima? Qo'rqyaptim shekilli. Qoch, kelyapti. Yo'q. Sarti, Sarti, what the fuck? Sarti, orqangga qara. Bo'ldi, yo'q. Orqadan kelishayotgandi. Miro, sanmi? Ha, bitib ketishdi. Mirka, давай. Bos, gaziga. To'xta. To'xta, kabob qilamiz. Voy! Qara, orqadan keldi. Hop. Qo'rq, qo'rq, qo'rq. Nasib ekan, qaranglar, uni PUBG qilib olganman. PUBG. Balla, kim esida bo'lsa, PUBG Mobile'ga video oldim. Yaramaslarcha bilan kutmaganman. Counter o'ynaymiz degandik. Yana 2 hafta o'tib ketibdi, lekin sizlar bizani unutmadinglar. Menga ham kelib, kiriysan, nechta kill oling? 17 ta. Uncha ko'p kelib, cho'pma, jonini kamaytiraman, bu o'ldirishini qaranglar. Kiriysan. Hozir kelib qolsa o'ladi. O'zim o'ldirdim. Yomon ketdi. Miro, hammani kelim chopdi. Mirosiz ekan. Ukam, buni vijdonsizlik deyishadi. Opa, opa. Miro, shu Mirka, давай shuni o'ldirib. Sarti mana bitta bo'lasini aytyapti. Bizning ko'p bo'lamiz bor. Trillion tanishlar bo'ladi. Tanishlar dahshat ko'pligidan hatto bitta-bitta salomlar chiqishga to'g'ri keladi. Qoch. Sarti, mana bu yerga kelib narsa o'q olsang ham bo'lar ekan, mana bu yerda chiqadi. Manga chiqmaydi. Sanga ham chiqadi, Sarti, vaqt kelgan. Ne chiqdi? Himoya qilib turaman. Biz ham ba'zan ashtan qoqishtiramiz. Sizlar umuman xomtom bo'lmanglar. Sarti pul bet olgan, хитрый. 5000 pul yetkazib. Vo, bitib ketishdi. Sarti. Ketdi, ya. Zo'r joyga tusholdi. Ha, yo'rim kerak. Bo'ldi, faqat men o'qim qolmadi. Sota olay. Qarab tur. Qarab tur. Ya, inani. Miro, Menda o'q yo'q. O'q, qarab ber, qarab ber. O'q sota olay. Bo'ldi. Yangi sota olaymi? 100% o'q. O'q 100% ko'ryapsanmi? Rahmat. Eplab tur. Qirolicha, rahmat. Arzimaydi. Zo'r qirolicha. Men o'zim anaqa pritseli himoya qilib tur. Mana Mirka, Mirka, Mirka. Bo'ldi, men kattaman. Kim o'yini? Ukam o'ynagandir-da. To'g'rimi? Shoh, to'g'rimi? Ha, to'ppa to'g'ri. Kechasi bilan o'ynab chiquvdi. Ikkalasi. Uni. Ya, qanday asfalt sohilini yuboraman. Asfalon sohili nima? Ona tili yangi so'z qo'shdingmi? Yo shunaqa sohil bormi? Ya, o'qib tugab qoldi. Cho'pishtori. Mirka, Mirka, Mirka. Поддержка, поддержка. Поддержка, поддержка. Ва! Ketdi. Mirka 72 sekund ichida. Bo'ldi, yoyib beraman. Qarab ber. Sen qarab beraverma, yoyib beraveraman. Tatar, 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 tatar. Hamma o'ldi. Kech qoldim. Ya, urib qoldim. Mirka, manga pul berma, ol. Opa, 100%. Zombi o'ldirdim. Buyoqda jo'yamasan. Agar arqadan krizani qilsa, Krizali qilib turadi, javob. Ya, molchi. Men Mirka to'g'ri topgan. Aniq to'g'ridan kelasan erkak uni. Aniq. Til. Ana ko'rinadi. Biloqda o'ylaydi bular. Ha, aka, nima qilyapsan? What the fuck? Yo, what the Krisa. Yo, what the? Yo'q. 71 ta ikkovimizdan bir xil qilamiz. Olma. Mani ham, mani omni qila olay. Men himoya qilsam yuraman. Bo'ldi. Qurbonlar bo'lsa, Sartini mazasi yo'q, lekin shu turish ham bizlar ham video olishga yordam beryapti. Sartini like va obuna. Ya, arkadagi bu so'p ketishdi. Bittila. What the fuck? Yo, what the? Nerede? Men yaxshi avtomat olishim. Tepaga chiqish, tepaga chiqish kerak, siroj, tepaga chiqish kerak. Yo'yi beraman. Qilishim kerak emas. Girs girs. Mirka, давай, Mirka, Mirka. Men pastdan. Zo'r joyda bolim. Men bitdan kelgan bag'rim qo'rqaman. Ha, men yonimga kel, menga yordam kerak. Bo'ldi, men bu yerga o'tsam hech qaysi kelolmaydi. Miro, Mirka baqga. Sen o'sha yerda qo'riqlama, bag'da qo'riqlayman. Bag'dan kelib ketmasin-da. Men bu yerdan tushsa, men san o'tib, sanga qarab o'tib turaman. Yo, o'q tugadi, o'q tugadi. Menimcha sen oldinga bo'lganim yaxshiroq. O'q tugab qolib 46% jonim bor. Muhim bo'lmasam bo'ldi. Bu safar podeshka qilaman. Yaqiniga bo'lma ko'p. Qara, yana pulemyot olaman. Shoh pulni tejaydi. Sal ishlataveradi. Mana kir yetdi. 5 minut bolalar. Video davom etadi. Hozircha bizda shoh o'ynab turibdi ekan. Ekan, oy. Rahmat. Kelim chopman bero. Yana bo'lam yotyordim, Mirka. Ya, ustiga qo'yib ketdi. Kichikda ham uxlab qo'y maslahat. Qo'y, men Pishtigimni uxla olay. Qo'ch, orqaga yurib bo'lmayapti. Shoh? Mazang joyidami? Yoki joyida mazangmi? Jicha bo'lsa ham pishtigida turish kerak. Hop. O'qim polni qolmadi. Oxirgi o'qlari. Shoh. Mayqda o'q olali. Bo'ldi, rahmat. Bolalar, yana like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Biz tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak. Yangi yilga eng zo'r sovg'a. Voh. Arkadan kel, arkadan. Himoya qilib turibman. Bo'ldi. Xo'sh, yonma-yon o'tirganimizga ovoz keladi. Yo'qol. Yo'qol. Ma, to'xta, manda. Davay shashlik qilamiz, to'xta. Shashlik qilamiz. O'ldirmay tur, o'zi kelaveradi, yonib kelaveradi. Mana. Kabob shashlik qilamiz salladan. Baqqa ochish kerak chetdan valla. Mana bunday turaylik. Xo'sh. Bola like bosib obuna bo'linglar. Shu gapni Otabek Shoh aytish kerak edi. Ha, men like bosib obuna qo'yinglar. Yana har doimgidek videolarni shu 32 yoki qo'lashmachoq yoki yoshimmachoq. Erkinmachoq o'yinni 3-qismini olishimizni xohlasanglar, bu videoda bizda 15 ta like yig'ib beringlar. Yoki 20 ta. Yo, 20 ta bo'lmaydi. 15 ta bo'lsa ham mayli. 20 ta bo'lsa ham mayli. Bizga farqi yo'q. Muhimi bu. Albatta 20 ta 5 ta obunachi. Lekin albatta 15 tadan kam bo'lmasin. Yo, what the fuck? Bo'lib qoldi. Haqiqatdan bizada muxlislarimiz bo'lsalar, bizga bitta bo'lsa qo'yinglar. Albatta. Faqat ovoz yaxshi kelmayapti-da, Sarti. Ovoz yaxshi kelmayaptimi? Ye, yo, ye. Sarti bu tarafda u. Xo'sh. Ozroq qoldi. 41 sekund. Yo'q, pastga tushib ketdim. Ahmoqman. Pastga tushib qoldim. Qo'rqma, tirikman. Pistikkaman faqat. Nima uchun qilib hammasi san orqangdan ketdi, ha? Yo'q, baribir. O'lima xavfsizlikdaman desam, vaqtdan yana kelyapti. Men tomonga kelishyapti. Bittasini o'ldirdim, ikkinchisi qochib ketdi. Buni 15 sekund ichida. Siroj o'liming yaqin. 21 ta o'qim qoldi. Rostdan. Ha, ye, 6 ta. Ukol olishga san himoya qilayotgan men yo'qman. Yetdik. Zo'r. Ataylab san o'ldirmasdan pastga sakradim-da. Zo'rim otash. Oxirgi vaziyatda Bag'ini himoya olayim. bitta qo'ygan paytda Men bag'ini himoya olayim. Arqadan kelmasligi uchun. Men tepada. Tepadan san qo'rqib tur. San himoya qilib qo'rqib turaman. Qara, oldinga boryapti. Mana oldinga kelyapti. Ye, qochib ketishdi. Faqat o'zimga ham ozgina поддержка kerak. Sekin qaraymiz. Hech kim yo'q. Sen qoch, orqangga million tasvirdi. Qochish kerak. Etin qochish kerak. Juda Men sen himoya qilib turibman. Pulemyotga o'qi qolmadi, to'pponchani o'qi 2 edi, bila. Ye, kechirasizlar, bilmasdan so'kinardim. Ha, shunaqasanda hamma joyda rasso qilib yurasan. Sarti paydo bo'lgan joyini qaranglar, manini qaranglar. Ancha boyagi. Men yonimga xavfsiz bo'lasan, chunki menda qanaqa qurol. O, sotolayman. Harroshlar. Men tashlab. Arqadan ham kelmaydimi? Vali yana qanaqa videolar olaylik? Axir bu Let's Play kanal. Faqat 2 kishi qo'shilib bo'layotgan bo'lsa yoki Shunaqa unga o'xshash videolar olsak bo'ladi. Qanaqa video olishimiz kerak? Yoki qandaydir challenge olsanglar, albatta bajaramiz. Muhimi, challenge olsanglar. Muhimi, challenge Eron bo'lishi kerak. Baqqa o'tirib, obunachilar zeriktirib o'tiramiz. Undan ko'ra obunachilarga mazza bo'lishi uchun bos gazga. What the fuck? Yeah, what the fuck you? What the fuck you? Rostdan ham obunachilar zerikdinglarmi? Kommentga yozinglar. Yeah, onasini Katta! bobosi. Dadasini bobosi. Bobosi, onasini qo'qosi. Ona bola tar ekan, uyimizda bor ekan. Bizdan qo'rqoq deb Mana o'ylamanglar, nima bizdan qilishyapti? yo'yamiz. Nima qil? Rashkatmi? Yo'q. O'qin qolmadi. San himoya qilib turaman. Qara, san o'qing qolmasa manga be, man kallashnik olasanmi? Ayo, san o'qing borayotgancha. Qara, orqada. Ya! Zo'r. Qara, Sen. Ona bola tar ekan, uyimizda. Xavfsizlikda Sizlikda unutmaymiz, bolalar. Xo'sh, oz oyoq 5 minut. Minalarini Ko'rsatamiz. Albatta. Xo'sh, o'qila olaylik. Ye, bina tar ekan, uyimizda bor ekan. Bitlar bor ekan. Ye. Qayerga ketyapsan, u bilmayman. Bu yoqqa. Любой ni uraman, bu yoqqa birashga, sani ham uraman. Vacha! Suratlar orqasidan kim? Ya. Ma, qasos. Ikki karra qasos. Cho'qqa yoyib ketdim. 100 ta jon bilan. Men bor. Qara, qara, qara. O'lgani yo'q. Kimdir oldimga kelyapti shu bola. Shu bola kimligini tanimayapman. U odam botmi, odammi? O'sha yaqinimda kim bo'lsa. Yo, what the fuck? Tepadan tushdi krisa. Man bildim, nima ovozim eshitilyapti. Oh, killeranda. Ana 99 sekundmi? Ye. Xo'sh, bola. Miron, mayli, bizni yutishimiz kerak. Sani himoya qilaman, sani o'ldirmayman. Mani Bari o'ldirishga kelur, pichoqqa yoyaman. Miron, mana shaqqaman, qara, olinganman. Otiman, eshak. Okey. Qoch ular. Bo'lma. Ha. Bo'yni yoraman bu yoqqa. O'sha olimdagi zombi nimaga bizni qo'rg'ilyapti deyotganlar uchun Eshak nima o'ldirasan? o'zi otilib ketayotgan. Mana otishga bosganim yo'q. Mochi, mochi. Mochi. Ya. Nima deyman? Bolalar, bizda ham bitta ukacha bor edi. Ismi Muhammad Ali. Kommentga Muhammad Ali siyla deyishlarini kutib qolaman. O'zim yiqqan pulda kil qilgan ekanman. Xo'sh, bolalar, bugun yana bitta video olgandik va sizlar bilan Sumo kanal bolalar. Hammalaringga xayr, xayrlashib qo'yinglar. Xayr. Like bos.